yurtimiz va jahonda yuz berayotgan muhim voqealar tafsilotini yangi davr sizlarga taqdim etadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Demak, tanishing bugun dasturimizda. Poytaxtimizda ikkita xalqaro ko'rgazma o'z ishini boshladi. Urganchlik qahramon Eshjonovning davrga murojaati o'rganildi. Toshkentda pokistonlik sayyohni tunab ketishdi. Kiber jinoyatchilik masalasi muhokama etildi. Shu va boshqa xabarlar bugun yangi davr ijodkorlari e'tiborida. Poytaxtimizda ikkita xalqaro ko'rgazma ish boshladi. Biri O'za Energy Expo, ya'ni energetika, qayta tiklanuvchi energiya manbalari, elektrotexnika mahsulotlari ko'rgazmasi. Ustroy Expo pavilyonlarida esa qurilish va pardozlash materiallari, isitish va ventilyatsiya, suv ta'minoti va santexnika jihozlari taqdim etilmoqda. Ko'rgazma jarayonlaridan muxbirimiz Gulnora Qoraboyeva reportaji. Ko'rgazmaga kirar ekansiz, pavilyon oldiga o'rnatilgan elektromobillar e'tiboringizni tortadi. Ushbu elektromobillar turli sohalarga mo'ljallangan bo'lib, ko'rgazmada ularning 11 turdagisi namoyish etilmoqda. Ayniqsa pavilyon ichidagi ichki ishlar xodimlari uchun mo'ljallangan elektromobil bejirim va ixchamligi bilan ko'rgazma ishtirokchilarining qiziqishiga sabab bo'lmoqda. Bu 100 amperli elektromobil bo'lib, bir marotaba zaryadlanganda 100 kilometrgacha yuradi. 50-60 kilometr tezlikda harakatlanadi. 8-10 soatgacha 220 volt zaryad oladi. Boshqa mashinalardan afzalligi shundaki, u tor ko'chalarda ham bemalol harakatlana oladi. Hozir kunda Andijonda qo'shma korxona tashkil etdik. Kelgusi yildan boshlab bunday elektromobillarni sotuvga chiqaramiz. Narxi taxminan 5000 AQSh dollariga teng bo'ladi. Bundan tashqari 14-chi marotaba o'tkazilayotgan O'z Energy Expo xalqaro ko'rgazmasida energiya tejamkor texnikalar, elektr kabellar, yoritish uskunalari ham namoyish etilmoqda. Yangi ishlab chiqarilgan projektorlarimiz bor. Bu mana quyosh projektori bo'ladi. Orqasida tayyor quyosh paneli bilan bo'ladi. Buni yo'lingizga, har xil katta yo'lingizga qo'ysangiz, bitta knopkasi bosib qo'yiladi. 30 soatdan 36 soatgacha ishlayveradi. Boshqa projektorlardan farqi ishlash muddati ko'p, keyin suv kirgazmaydigan xususiyati ham bor. Xonadonida qurilish ishlarini olib borayotgan, shuningdek, qurilish sohasida faoliyat ko'rsatadigan korxonalar vakillarini O'z Stroy Expo xalqaro ko'rgazmasida namoyish etilayotgan mahsulotlar qiziqtirishi tabiiy. Bu yerda sohada ishlatiladigan mayda xom ashyolardan tortib, yirik texnikalarni ham uchratish mumkin. Kompaniyamiz 25 yildan buyon faoliyat ko'rsatadi. Toshkentga birinchi bor kelishimiz. Biz 50dan ortiq turdagi qurilish sohasida ishlatiladigan detallarni ishlab chiqaramiz. Masalan, mana bu eng so'nggi mahsulotimiz. U qo'l tutquchi orqali qulflanadi va faqat kalit bilan ochiladi. Bundan tashqari turli ko'rinishdagi boshqa eshik tutqichlarni ham namoyish etmoqdamiz. Niyatimiz ko'proq hamkorlar topish. Ko'rgazmada namoyish etilayotgan zanglamas metallardan ishlangan qoshin qoplamalar, eshik rom tutqichlari, panjaralar va boshqa mayda detallar xalqaro standartlarga javob beradi. Mana shu mahsulotimizni to'laqonli kafel o'rnini bosadi deb ayta olamiz. Oshxona uchun, mana misol uchun kafelni o'rnatadigan bo'lsangiz, vaqt o'tishi bilan kafel sarg'ayadi, qorayadi. Bu o'sha zanglamas po'latdan yasalgan mahsulot bo'lgani uchun nima deydi, o'sha zanglamaydi va bu sanitariya gigiyena qoidalariga 100% javob beradi. Yana buni qulay tomoni, hech qanaqa sement mahsulotlarini aralashuvsiz ishlatsa bo'ladi. Buni orqasida o'z yopishi uchun yelim mahsulotlari qo'llanilgan. Ko'rgazmalar doirasida korxonalarning taqdimoti hamda bir qator seminarlarni ham o'tkazish rejalashtirilgan. Gulnora Qoraboyeva, Nodir Xolmatov, yoshlar. Bugun ham davrga murojaat qilgan yurtdoshlarimizning muammolari, yechimini kutayotgan masalalar yuzasidan tayyorlangan lavhamiz bor. Aniqrog'i, Xorazm viloyati Urganch tumanidan kelgan murojaatga ko'ra, aholi yashash joylarida ba'zilarining noqonuniy turar joylar qurib olgani mahalliy fuqarolarning noroziligiga sabab bo'lmoqda. Muxbirimiz Salomat Rajabova mazkur holatni o'rgandi.
Urganch tumani Bog'dorchi mahalla fuqarolar yig'inining Bog'ravon ko'chasida yashovchi Qahramon Ishchonov qo'shnisi Umida Jumaniyozovaning ikki yo'l oralig'iga turar joy qurib olganligi, bu ular uchun noqulayliklar tug'dirayotganligi haqida murojaat qildi. Ikki qo'shni bu muammoli masala bo'yicha ancha yillardan beri kelisha olmayotgan ekan. Biz ushbu mahallada bo'lib vaziyatni o'rganishga harakat qildik. Mana shu ko'rib turganingiz devorning orqasida katta ikki qavatli uy joy qurilgan. Bu uy 2012-yildan 2016-yilgacha bo'lgan yozishmalar jarayonida noqonuniy topilib, fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda ko'rilib, bartaraf qilingan edi. 3-mart kuni bu fuqaro yana aynan shu yerga 2-marta qurilish boshladidan mana hozir o'tkazib oldik. 3-mart kunidan beri hozirgi kungacha bizni Bormagan joyimiz qolmadi, lekin mana imorat qurib bitib bo'ldi. Qahramon akaning qo'shnisi Umida Jumaniyozova qariyb 30 yildan beri shu mahallada yashayotganligi, qo'shnisining ko'chib kelganligiga 5 yil bo'lgani, yakka tartibdagi turar joyining noqonuniy emasligini ta'kidlaydi. Men shu mahalladan 30 yildan beri yashayman. Bu yo'l emas bu. Salim turgan imorat bor edi bu yerda. Qurbimiz yetmagan, diklamaganmiz shu vaqtda. Molxona, eldi fundament quyilgan, bog' devorlari o'ralib, ekin-dikin, meva mastallari bor edi, hamma narsasi bor edi. Ammo Rossiyaga ketgandan keyin yiqib tashlaganlar. Qo'shnimiz mevalarni hamma daraxtlarni chopgan. Birovni tomorqasini kelib chopishga kim huquq bergan, kim ruxsat bergan, uni bilmayman. Nolukini to'lab, ekib o'tirdik shu yerda. Ina qo'ng'ishlarim hammasi guvoh. Hamma dokument qarorlari bor chiqqan. Hamma dokumentlarim Apart ko'rsatdim, teshkirdilar, ko'rdilar, shu imoratni qaytadandan dikladim. Ikki qo'shnining tinimsiz davom etib kelayotgan janjallari xususida mahalla fuqarolar yig'ini raisi hamda qo'shnilar ham o'z fikrlarini bildirdi. Umida qo'lda hujjatlar ham, narsasi bor, shunga asoslanib joyini qurib olgan. Endi bu umida shu yerdan o'tirimni xalq Qahramon Atamurod 4-5 yil bo'lgan bilan ko'chib kelganiga. Hali bu yerda u odamlarni hali ko'pisini tanimaydi. Endi buni kelib bir mutaxassislar o'rgandimi? Ha, buni hamma ko'p marta o'rgandilar. U oldin berda yo'l yo'q edi oldin. Umida Jumaniyozova bu joyni 3-mart kuni boshladi. Buni hujjatlar ham soxta, to'g'risini aytganda. Qabulxonalarga bordik, bir yo'l qo'qir, ko'rinib turgan yo'l-ku. Urganch tuman hokimligi mas'ullarining muammoli masala xususidagi mulohazalari. Hozirgi kunda ushbu nizoli ish bo'yicha Xorazm viloyat ma'muriy sudining 2019-yil 2-aprel kungi qarori yuzasidan Urganch tuman hokimligi tomonidan nazorat tartibida 2019-yil 13-iyun kuni shikoyat berildi. Bu shikoyat O'zbekiston Respublikasi Oliy sud tomonidan ko'rib chiqilib, 2019-yil 16-avgust kuni nazorat tartibidagi shikoyatni sudlov hay'atiga o'tkazish rad qilish to'g'risida ajrim chiqarildi. Qo'shnilar bir-birlari bilan ahillikda yashasa, hurmatda bo'lsa, shu joyda baraka bo'lishini bilamiz. Mahallaning yanada obod, fayzli, ko'rkam va chiroyli bo'lishi ham bu mahalladoshlarning ahilligi bilan bevosita bog'liqdir. Albatta, qo'shnilar o'rtasida uzoq yillardan beri davom etib kelayotgan masala tez orada o'zining qonuniy yechimini topadi. Salomat Rajava, Qamarbek Abdullayev, Xorazm ishlar. Biz yurtimizga tashrif buyurgan sayyoh va mehmonlarni yaxshi taassurotlar bilan qaytishini xohlaymiz. Hatto ularning xavfsizligi uchun maxsus turizm politsiyasi xizmatini ham joriy etganmiz. Ammo yaqinda poytaxtimizda biroz noxush holat yuz berdi. Aniqrog'i pokistonlik fuqaro tunab ketildi. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmatidagi hamkasbimiz batafsil xabar qiladi. Pokiston Islom Respublikasi fuqarosiga nisbatan bir necha noma'lum shaxslar tomonidan talonchilik jinoyati sodir etildi. Yunusobod tumani Bog'ishamol ko'chasi piyodalar yo'lagidan o'tib ketayotgan jabrlanuvchining yo'lini bir necha noma'lum shaxslar to'sib, uning qo'lida bo'lgan charm matodan ishlangan sumkasini olib qochib ketishadi. Sumka ichida bo'lgan Samsung rusumli telefoni, Pokiston ID kartasi, haydovchilik guvohnomasi va chet el fuqarosi Abbasi Bader Masudga tegishli bo'lgan 800 ming so'm miqdordagi pullarni ochiqdan ochildi talon-taroj qilib voqea joyidan yashirinishgan. Mazkur jinoyat sodir etgan shaxslarning kim ekanligini aniqlash maqsadida voqea sodir etilgan joyning yaqin atrofiga o'rnatilgan video kuzatuv kameralari tekshirilganda ushbu shaxslarning xatti-harakatlari kamera obyektivlariga tushib qolgan edi. Do'stlarim Javlonbek hamda Shohjahon plan qildik, ko'chaga chiqib birinchi odamni kashtagini olib ketishni maqsadida chiqdik. Sardoba nomli restoranning oldida turganimizda ichkaridan bir baland bo'yli qorachadan kelgan inson chiqib keldi.
Osha vaqtda u kishini kuzatdik, qo'lida qarasak, barsa aytgani sumkasi bor ekan. Masjidga yetmasdan, Bodomzor masjidga yetmasdan o'ng qo'l tarafga kirdi. Men o'sha yerda vaziyatni poylab turdim. Men orqasidan bordim, sumkasini yilib qochdim. Qora charm sumkani ichi ochib qaraganimizda ichida Samsung S6 Edge telefon, keyin bankka taalluqli kvitansiyalar, keyin vizitkalar, keyin 100 rupi pul chiqdi. Ko'chaga, axlatxonaga tashlaganmiz. Hamma narsasini faqat telefonni olib qo'yganmiz. Bu ishdan so'ng men ularga 50 ming so'mdan pul berganman. Haqiqatan ham afsusdaman. Boshqa qilmayman. Boshqa qaytarilmaydi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Kechirishlaringizni so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Hozirda ularga nisbatan Jinoyat kodeksi 166-moddasi 2-qismi V bandi, Jinoyat kodeksi 227-moddasi 2-qismi A bandi bilan ayb e'lon qilinib, ularga nisbatan garov tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Meni juda xursand qilgan narsa, O'zbekistonda ichki ishlar xodimlari oddiygina hamyon uchun shuncha harakat olib borishdi. O'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Bu minnatdorchilik bir kun ichida topilgan hamyon uchun emas, balki biz turistlar uchun ko'rsatilgan mana shunday ehtirom uchundir. Bugun jahon mamlakatlari kiber jinoyatchilikka qarshi jiddiy kurash olib bormoqda. Ayni ushbu jinoyat axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasidagi ko'plab turdagi jinoyatlarni o'zida birlashtirgan bo'lib, bu jarayonda tabiiyki O'zbekiston ham chetda emas. Shu ma'noda mamlakatimizda ham kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha muhim chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ichki ishlar vazirligi va xalqaro Interpol tashkiloti hamkorligida poytaxtimizda o'tkazilgan mintaqaviy seminarda ham ushbu mavzu muhokamalar markazida bo'ldi. Bugungi kunda odam savdosi, qaroqchilik, narkobiznes va boshqa transmilliy jinoyatlar qatori kompyuter jinoyatlarining o'sish holatlari ham jiddiy oqibatlarni keltirmasdan qolmayapti. Ma'lumotlarga ko'ra, xalqaro internet tarmog'ida 2006-yilda bir kunda 1.4 ming zararlangan dasturiy viruslar tarqatilgan bo'lsa, bugungi kunga kelib bu ko'rsatkich 310 mingdan oshib ketdi. Kiberhujumlar diapazoni o'tgan vaqt davomida 200 marta oshganligidan dalolat beradi. Mazkur jinoyatlar oqibatida kiberjinoyatchilar jismoniy va yuridik shaxslarga 500 milliard dollar mulkiy zarar keltirdi. Har oyda bu jinoyatlar 10-15% ortib borayotganligi xalqaro miqyosda ushbu jinoyatlarga qarshi kurashish nechog'lik dolzarb ekanligidan dalolat beradi. Kiber jinoyatlarga qarshi kurash va raqamli ekspertizalarni o'tkazish bo'yicha mazkur mintaqaviy seminar ham shu kabi tahdidlarning oldini olish va ularga qarshi kurashishda professional tajriba almashish imkonini beradi. Bosh prokuratura, axborot telekommunikatsiya vazirligi, ichki ishlar vazirligi va boshqa bir qator vazirliklardan tegishli mutaxassislar qatnashmoqda. Shu jumladan Qirg'iziston, Qozog'iston hamda Tojikiston respublikasidan tegishli mutaxassislar ham tashrif buyurishgan. Ushbu yo'nalishda ichki ishlar vazirligi rahbariyati tomonidan tegishli choralar ko'rilmoqda. Bizning o'sha mutaxassislarning malakasini oshirish bu yo'nalish bo'yicha, shu jumladan shu turli xil davlat va nodavlat informatsion tizimlarini himoya qilish. Seminarda ekspertlar bunday tajriba almashish va mutaxassislarni tayyorlash zarurati O'zbekiston hududida kiber jinoyatchilikka qarshi kurashda muhim dasturul amal bo'lishini ta'kidlashdi. Kasperskiy laboratoriyasi ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonda kiber xurujga uchrayotganlarning 1.6%iga bank trayanlari zarar yetkazmoqda. Bank trayanlari qurboniga aylangan foydalanuvchilar ulushi bo'yicha O'zbekiston jahondagi eng yuqori ko'rsatkichga ega 10 ta mamlakat qatorida 10-chi o'rinni egallagan. Shuningdek, O'zbekistondagi mobil qurilmalarga har yili 1000dan 50 mingdagacha zararli virusga ega ilovalar zarar yetkazmoqda. Seminar davomida bu kabi holatlarni bartaraf qilish, ma'lumotlarning maxfiyligini ta'minlash va tarqalishining oldini olish bo'yicha amaliy choralar rejalari ishlab chiqildi. G'ayrat Qurbonov, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar. Shu kunlarda joylarda ta'lim sifatini samaradorligini oshirish maqsadida respublika ishchi guruhlari keng qamrovli o'rganishlarni olib bormoqda. Xususan, prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbusni yoshlar hayotida aks ettirish uchun aniq dasturlar asosida chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, bu jarayonda turli targ'ibot festivallari ham tashkil etilyapti. Andijonlik muxbirimiz lavhasi shu haqda. 5 tashabbus bilan kelajak sari shiori ostida o'tkazilgan "Men shu aziz vatan farzandiman" deb nomlangan yoshlar forumida oltinko'lik minglab o'quvchi yoshlar ishtirok etdilar. Tadbir dastlabida yigit-qizlarning bilimi, intellektini oshirish, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 tashabbusni ularning hayot tarziga aylantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan ma'lumotlar berildi. Oltinko'lik Muslima Mirzayeva tumandagi 1-chi umumta'lim maktabining 9-chi sinf o'quvchisi, yosh iste'dod egasining 30 ga yaqin qo'shiqlari bor. Bugungi festivalda men o'zimni dutorim
qo'shig'imni ijro etdim. Tengdoshlarimga, ustozlarimga san'atimni ko'rsatganimdan juda ham xursandman. Kelajakda men ingliz tili o'qituvchisi bo'lmoqchiman. San'at, sport, ilm-fan yo'nalishida ko'plab yutuq va muvaffaqiyatlarga erishgan yigit-qizlarning chiqishlari tadbir ishtirokchilarini yanada faol bo'lishga undadi. Ishchi guruhi tumandagi 55 ta umumta'lim maktablarini va 41 ta yakka tartibda ta'lim oluvchi o'quvchilarni har biriga yetib borib, har bir sinflarga yetib bordik. Har bir o'quvchini qalbiga kirib borishga, har bir pedagog o'qituvchini faoliyatiga kirib borishga va ularni o'rganishga harakat qildik. Respublika ishchi guruhi tomonidan o'tkazilgan turli tanlov, musobaqa, ma'naviy ma'rifiy tadbirlarda g'oliblikni qo'lga kiritgan 168 nafar o'quvchi ta'lim sifati va samaradorligini oshirishda e'tiborga molik natijalarni qo'lga kiritayotgan ziyo maskanlarining direktorlariga tashkilotchilardan sovg'a sifatida kitoblar hamda sport anjomlari tantanali ravishda topshirildi. Toshkentda sanoat va fuqarolik obyektlarini modellashtirish, sanoat korxonalarini raqamlashtirishga bag'ishlangan anjuman bo'lib o'tdi. Unda yurtimizdagi qurilish, loyihalash, neft va gaz sanoati korxonalarining 100 dan ortiq vakillari ishtirok etdi. BIM ma'lumot modeli bu qurilish sanoatidagi eng muhim o'zgarish hisoblanadi. Konferensiya davomida ishtirokchilar obyektlarni raqamli modellashtirish sohasidagi C-Soft kompaniyalar guruhi yechimlari bilan tanishdilar. BIM, ya'ni obyektlarni raqamli modellashtirish texnologiyasi va metodologiyasi, BIMni loyihalashtirish, qurish va foydalanishda qo'llash tajribasi bilan tanishdilar. Siz bilan biz 4.0 sanoat davrida yashaymiz. 4.0 sanoati nima degani? Bu avvalambor sanoat revolyutsiyasining navbatdagi bosqichi bo'lib, texnologiyalarning birlashuvi va universallashuvi degani. Sohalardagi rivojlanish asosan texnologiyalarning o'zaro birlashishi orqali amalga oshadi. C-Soft korxonasining xizmat ko'rsatish yo'nalishlarining barchasi obyektning hayotiy sikli bilan bog'liq. Kompaniyamizning afzalligi ham shundaki, barcha sohalar bo'yicha amaliyot mavjud. Anjuman doirasida O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi va C-Soft kompaniyalar guruhi o'rtasida memorandum imzolandi. Imzolangan hujjat O'zbekiston Respublikasi BIM texnologiyalarini yanada rivojlantirish ehtiyojlarini tahlil qilish va muayyan sohalarda mavjud IT landshaftini yaxshilash bo'yicha takliflar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yishga qaratilgan. Mahfira Jumanova, Ilyos Zamorov, Yoshlar. Poytaxtimizda O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklar madaniyatimizning ajralmas qismi mavzuida respublika ilmiy konferensiyasi o'tkazildi. Unda chet el mamlakatlarida saqlanib kelinayotgan madaniy boyliklarimizni tadqiq etish masalalari muhokama etildi. Mamlakatimiz tarixi va madaniyatiga oid ko'plab qimmatbaho eksponatlar bugun nafaqat yurtimizda, balki jahonning 40 dan ortiq mamlakatidagi ilmiy muassasa, muzey, arxiv, kutubxona va jamg'armalarda saqlanib kelmoqda. Ularni ilmiy jihatdan tadqiq etish va yurtimiz yoshlarini ana shu bebaho ma'naviy boylikdan bahramand qilish bugungi kunning dolzarb masalalaridan biri. Anjumanda ayni jihatlar ilgari surilarkan, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'zbekistonga oid xorijiy madaniy boyliklarni tadqiq etish markazi tomonidan o'tgan davr mobaynida qilingan ishlar xususida ma'lumot berildi. Qayd etilishicha, ayni paytda 5300 dan ziyod ana shunday tarixiy ashyolarning faksimil nusxalari yurtimizga olib kelindi. Biz bu yil 8-18 sentabr kunlari Turkiya Respublikasiga ilmiy xizmat safariga bordik. U yerdan 15 dan ortiq qo'lyozmalarni elektron variantini olib keldik. Ilgari bu qo'lyozmalarni olish ancha murakkab bo'lardi. Masalan, biz Buyuk Britaniyadan Imom Buxoriyning Jami as-Sahih asarini olish uchun 6-7 oy harakat qilganmiz va uni sotib olgan edik. Lekin turk tomoni bu asarlarni hammasini bizga tekinga berdi. U risolalarning ba'zilari bizda yo'q. Ya'ni yagona nusxada chet elda bo'lgan uchun ularni olib keldik. Alisher Navoiyning bir necha noyob qo'lyozmalari ham topildi. Istanbul kutubxonalarida saqlanadi. Biz uchun asarlarni o'zi emas, qanchalik qo'lyozmani Alisher Navoiy o'zi yashagan davrga yaqin bo'lishi muhim. Shu nuqtai nazardan qaraganda Alisher Navoiyning o'zi hayot bo'lgan paytida ko'chirilgan 10 tacha qo'lyozma bor. Ya'ni Temuriylarning kutubxonasi balki shu Turkiyaga o'z vaqtida ketgan bo'lishi ham mumkin degan ehtimol bor. Anjuman doirasida O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tadqiq etish markazi xodimlarining Rossiya va Turkiyaga qilgan ilmiy safari davomida olib kelingan mamlakatimiz madaniy va ma'naviy merosiga oid bo'lgan qo'lyozmalarning elektron nusxalari va boshqa kitoblar Islom sivilizatsiyasi markazi, Imom Buxoriy, Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasi va boshqa ilmiy tadqiqot institutlariga taqdim etildi. Madina Umarova, Rahmatulla Qudratov, Yoshlar.
Prezidentimizning 2018-yil Namangan viloyatiga tashrifi chog'ida Uchqo'rg'on tumanida baliqchilikni rivojlantirish loyihasi taqdimoti o'tkazilgandi. Qiymati 40 milliard so'mlik bo'lgan mazkur loyihaga ko'ra 15 gektar yerda ekoturizm zonasi yo'lga qo'yilib, 5 gektar sun'iy hovuzlarda intensiv usulda forel baliqlarini yetishtiruvchi majmua faoliyati yo'lga qo'yildi. Hozirga qadar viloyatdagi 200 dan ziyod baliqchilik xo'jaliklarida oqamur, do'ngpeshona, sazan kabi baliqlar parvarishlangan bo'lsa, endilikda xom baliq deya e'zozlangan forel yetishtirish yo'lga qo'yildi. Uchqo'rg'onlik tadbirkor Aziz Daminov 5 gektar yerda intensiv usulda forel, asiotr va lasos kabi sari baliqlar parvarishlash maqsadida 10 ga 40 metr hajmidagi 67 ta sun'iy hovuzlar qurdi. Inkubatoriyada Daniyadan keltirilgan baliq ikralaridan chavoqlar chiqarib boqishni yo'lga qo'ydi. Mana sizlar ko'rib turgan ushbu 20 ta hovuz yangi basenchalarimiz yaxshi natija beryapti. Oldinga bir qadam oldinga jilish bo'ldi bu yerda. Jilish bo'ldi. Bizda endi bu yangi basenchalarni tashrif qilgandan keyin baliqlar erkin bu yerda rivojlanyapti. Har bitta hovuzda 25-30 mingdan hozir chavoqlar yetishtiriladi. Ma'lumki, forel baliqlari asosan toza suvda yashaydi. Shu bois Norin daryosidan keladigan suv katta kanal orqali hovuzlarga quyiladi. Har bir hovuz geomembrana bilan qoplangan. Bu suvning shaffofligini ta'minlaydi. Daniyalik hamkorlar baliq tuxumlarini yetkazib beradi. Shu yerdagi inkubatoriya va maxsus laboratoriya xonasida ular 3 oygacha parvarishlanadilar. So'ng lichinkalar hovuzga tashlanadi. Dastlabki bosqichda bu yerda 25 kishi doimiy ish bilan ta'minlandi. Yetishtirilgan baliqlarning 70% eksportga yo'naltiriladi. Ayni vaqtda baliqni qayta ishlash sexi qurilishi boshlab yuborilgan. Yevropadan keltiriladigan zamonaviy uskunalar yordamida file, steak, dudlangan, yarim dudlangan baliq mahsulotlari tayyorlash yo'lga qo'yiladi. Buning uchun latviyalik hamkorlar bilan shartnoma tuzilgan bo'lib, ular mamlakatimizda yangilik bo'lgan baliqni qayta ishlash texnologiyasini yosh mahalliy mutaxassislarga o'rgatadilar. Uchqo'rg'on tumanimiz forelchilik yetishtirish uchun maqbul, qulay joy hisoblanadi. Suvimizning harorati, suvi, kimyoviy tarkibi, tozaligi eng ma'qul joy hisoblanganligi uchun baliq xo'jaligimizni ham aynan shu Uchqo'rg'on tumanini Oltin vodiy servis massiv hududida tashkil qilib, hozirda ish jarayonini amalga oshiryapmiz. 67 ta hovuzlarimiz bor. Bunda har birida 10 ming donadan xom baliq yetishtiryapmiz. Mamlakatimiz prezidentining o'tgan yil 24-iyuldagi Namangan viloyatida baliq yetishtirish bo'yicha mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash maqsadida viloyatda ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan baliq yetishtirish uchun ajratilgan 2302 gektar havzalarda 10 ming tonnadan ziyod baliq yetishtirildi. 218 ta baliqchilik xo'jaliklarida 670 kishi doimiy ish bilan ta'minlangan. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar. Bizda hozircha shular. Yoshlar teleradio kanali taqdimlarini kuzatishda davom eting. Dasturimizdan so'ng Yoshlar press klubi e'tiboringizga havola etiladi. Yana yoshlarda ko'rishguncha omon bo'ling.